davlat tilini muhafazasi davlat xavfsizligi bilan baravar masala. Tilimiz bunday qarasa reanimatsiya holatiga tushib qolgan. Biror kitob demayman, ular pasportini ham oxirgacha o'qimagan. Tilimizning mavqei yo'qligini o'zimiz mana shu yo'l bilan biz ko'rsatdik. Qabriston, qabriston so'zlarimiz ketyapti moziga qarab. Men ham SMS dedim, xabarnoma kelsa-da. To'g'ri yozadigan yigit qiz bormi-ken deb o'ylab qolasiz. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Oyna podkastining navbatdagi sonida sizlar bilan ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Muhim kun yaqin, 21-oktyabr, o'zbek tili bayrami kuni va bu kuni munosabati bilan muammolarimiz, og'riqlarimiz haqida qancha gapirsak shuncha kam. Bugungi suhbatimiz ham shunga bag'ishlanadi va mehmonlarimiz ustoz Olim Toshboyev, filologiya fanlari doktori, adabiyotshunos, yozuvchi va Najmiddin Ermatov. Jurnalist, yosh, qalamotkir shoirlarimizdan. O'zbek tili milliy g'urur deb ko'p ta'kidlaymiz, lekin milliy g'urur darajasiga ko'tara oldikmi o'zbek tilini va bundagi muammolarimiz, og'riqlarimiz, ahvolimiz o'zi qay darajada? Shular haqida atroflicha gaplashish harakat qilamiz. Ustoz, mana 1987-88 yillarda o'zi tom ma'noda o'zbek tilini davlat tili sifatidagi maqomini mustahkamlash borasida ishlar boshlangan deyishimiz mumkin va bu ishlarni qarangki, davlat hammas hukumat hammas aynan shu til egasi bo'lgan millat vakillari boshlagan, to'g'rimi? Masalan, O'zbekiston adabiyoti va san'ati gazetasiga o'sha paytda yuborilgan xatlar orasida oddiy fuqarolarimizni ona tilimizni ahvoli haqidagi fikrlarini o'qishimiz mumkin. Va bu harakatlar asta-sekin keyin 1989 yildagi holatda bizni ko'z oldimizda gavdalanadi. O'sha paytdagi jasoratni siz qanday baholaysiz? Qanaqa bo'lgan jarayonlar? Endi Sitoraxon avvalo juda ham dolzarb, hammani qiynaydigan va hamma davralarda muhokama qilinadigan mavzuni mana gaplashib o'tiribmiz, shunga yig'ilibmiz. 87-88 yillarda O'zbekiston adabiyoti va san'ati gazetasida bir nechta ziyolilarimiz vakillarini bir afsusnoma maktublari bosilgan. Avvalo shu maktublarni bosgan o'sha paytda gazetani muharriga, ijodiy jamoaga rahmat deyish kerak. Bir tarix hujjat bo'lib qoldi. Haqiqatan. Men o'sha xatlarni ko'rganman, gazetada chiqqan 87 yilda Jizzaxlik. Hozirgacha ismi familiyasi esimda qolgan Tovuboy Xo'janberdiyev degan. Kaslarmi bu? Allar oldin. Menchi o'qituvchi bo'lsa kerak, agar bo'lsalar, hayot bo'lsalar, umrlari uzoq bo'lsin. Mana shu odam o'zi hayron qolib yozgan. Masalan, bizning qishlog'imizda, tumanimizda deydi, bitta ham deydi o'ris zabon xalq yo'q deydi, millat vakili yo'q. Lekin negadir majlislarimiz rus tilida olib boriladi. Og'riq bilan yozgan bu xatlarni. Javob topa olmagandan yozgan. Endi aslida bu O'zbekistonning o'sha paytdagi minglab tovboylarini, minglab o'qituvchilarini, minglab ziyolilarining muammosi, og'riqli masalasi edi. Keyin yana men o'sha davrda matbuotni o'rganganimda qiziq bir narsaga duch kelganman. Istoraxon 88 yilda talabalar shaharchasida o'sha paytda Toshkent davlat universiteti deyilgan, hozirgi Milliy universitet o'zbek filologiya fakultetining bir guruh talabalari Hazrat Navoiyning tavallud kuni munosabati bilan katta bir izdihomga yig'iladi. Katta bir tadbir bo'ladi. Davlat o'sha ruxsat bermagan, talabalarning o'zini say harakati bilan boshlangan. Va yaxshi niyat bilan boshlangan tadbir o'ta jiddiy masalaga aylanib ketadi. Bu o'sha paytda Pravda Vostokya vechera Toshkent gazetalarida bosiladi. Ruscha nashrlarda bosiladi. Ya'ni yig'ilganlar mana shunday qog'oz ko'tarib, o'zbek tili davlat tili bo'lsin deb imzo yig'adi. Va bu imzoni hukumatga taqdim qilishadi. Bu 88 yilda. Demak, bunga nima sabab bo'lgan? Tibbiyot yo'nalishidagi ta'lim muassasalarida ta'lim 100% rus tilida olib borilgan. Ruscha bilmaydigan talaba nima fan o'tayotganini, nimani o'qiyotganini bilmagani o'sha paytda Sog'liqni saqlash vazirining sha'niga yozilgan xatlar, ular yoshi jurnallarda e'lon qilingan. Va mana shu narsalar sabab bo'lib, to'laqonli bir mutaxassis chiqmayotgani, adabiyotlarda aksariyati rus tilida ekanligi, o'zbek tili g'arib bo'lib qolayotganligi, ilmiy iste'moldan chiqib ketgani va ko'cha-ko'yda ham aksariyat holatlarda vokzal bo'ladimi, aeroport bo'ladimi, kasalxona bo'ladimi, poliklinika bo'ladimi, qahvaxona bo'ladimi, yemakxona bo'ladimi, qayerda
bo'lsa, bugun mana yoshi 50 dan oshganlar juda yaxshi biladi. O'zbekcha gapirilmasdi. O'zbekcha so'rov berish uyat sanalardi. O'zbekcha murojaat qilish taqiqlangan edi norasmiy. O'zbekcha savol bersangiz, ruscha javob berishardi. Mana shu narsalar hammasi sabab bo'lib talabalar, o'sha talabalar sharchasida mana o'sha tadbirda qatnashganlar bugun tirik 50 dan oshdi, 60 ga ham borgan yo'q. Ana shunday katta bir masalaga aylanib ketadi. Va keyin bu yog'i o'z-o'zidan tushunarli. O'zbek tili atrofidagi bahs munozarani hukumat emas, rasmiylar emas, bir xovuch ziyolilar, shoir, yozuvchilar, adiblar ko'tarib chiqdi. Shuning uchun o'zbek davlatchiligi tarixining aslida oxirgi yillardagi eng katta ma'rifiy, ijtimoiy, hatto siyosiy masala deyish mumkin bo'lsa, o'zbek tilini davlat tili bo'lish yo'lidagi sa'y harakatlar ziyolilarning, bir xovuch ziyolilarning sa'y harakati bilan boshlangan xayrli ezgu amaldir. Ustoz, bu yerda yana ahamiyat berishimiz kerak bo'lgan bitta narsa bor-da. Odamlarni mustaqillikka bo'lgan hali ihtiyoji paydo bo'lmasdan turib, o'z ona tilida gapirish huquqini tiklash ihtiyoji paydo bo'lgan. Ya'ni mustaqillikka ham, demak, o'zbek tili orqali aslida asos bo'lgan. To'g'rimi? Erkin Vohidovda o'sha paytda she'rlari bor, maqollari bor, kitoblarga kirgan. Shu bitta gap esimda qolgan Erkin Vohidovda. O'zbekcha salomga o'zbekcha alik bo'lsin degan. Men qachonki vokzalga, aeroportga, telegrafga, pochtaga, masalan, o'sha paytdagi aloqa idoralariga o'zbekcha murojaat qilsam, menga o'zbekcha javob bo'lsa, ana shunda mening millatimning tili davlat tili bo'lgan bo'ladi. Amalda, endi so'z ko'pki bizda endi. Amalda. Bu endi juda ham katta istirob, katta alam, juda katta og'riq bo'lgan. Hozir bugungi kun yoshlari buni deyarli tasavvur qila olmasligi mumkin, chunki tanasida o'tkazmagan uni. Bu tanani, bu tazyiqlarni, bu haqoratlarni ular ko'rmagan, boshidan o'tkazmagan, tanasiga, vujudiga begona bu og'riqlar. Lekin mustaqillik arafasidagi ijtimoiy ma'rifiy hayot shundan iborat edi. Bugun odamlar aytishi mumkin, 35 yil bo'pti, qo'limizda qonun bor-da, lekin bugungi qonunni, bugungi shakliga, bugungi holatiga yetib kelish bu xalq uchun, bu millatning ziyolilari uchun og'riqli kechgan. Juda alamli bo'lgan. Lekin ko'zlangan marraga erishildi deb ayta olmayman. Orzu umidlar boshqacha edi. Har qalay endi qo'limizda qonun bor-da. Najmiddin, shu orada bir ustozni aytganlariga ham ahamiyat berdik. Mana yoshlarni faolligi shu darajada baland bo'lgan. Aslida taqiqlar, tazyiqlar, o'sha erkinlik yo'q muhitida ustoz, adashmasam, talabalar shaharchasida o'zbek tilini hali bayram sifatida rasman e'lon qilmasdan turib ham bayram qilishdi, aytganingizdek boshlashgan. Bir yil oldin. Yana men o'shani shiorlarini ko'rdim. Shiorlari bo'lgan o'zlarini ona tilimiz qabristonga aylanmasin degan. Yoshlar shu darajada kuchli vatanparvarlik, milliy g'urur bilan chiqishgan. Endi hozirgi yoshlarimizda bu tuyg'ular, milliy g'urur masalasi, vatanparvarlik qay darajada deb o'ylaysiz? Umumiy torroq olsa bor, ommaviyroq, kengroq holatda olsa, men tarixdan bilasiz, barcha harakatlarni, jarayonlarni boshida harakatlantiruvchi kuch sifatida jahonda ham talabalar, yoshlar turishgan. Bu jarayonda ham albatta ularning kuchi bor. Hozirgi holatda aynan o'sha milliy g'urur masalasi demaylik-ki, tomlar aytdi, o'sha vaqtda o'zbek tilida gapirish taqiqlangan, uyat bo'lgan holatlar, keyingi avlod buni tanasida his qilmagan, o'tkazmagan degan gapni aytdi. To'g'ri, taqiqlangan holatini olib tashlasak, qolgan holat katta o'zgarishlar bo'lgani yo'q deb hisoblayman hozirgi holatda ham. Ya'ni hozir ham aksar joylarda o'zbek tilini gapirishdan uyaladigan holatdan chiqib ketmadik biz. Hali ham o'sha og'riqlarimiz, o'sha yaralarimiz bitgani yo'q, hali ham o'sha holatda turibdi. Yoshlarni ham umumiy bir millatini sevadigan, yurtini sevadigan yoshlarda katta qismi hali ham shu og'riqlar bilan yashayapti. Hozir og'riqlar deganingiz esimga tushdi. Elbekni og'riqlarimiz haqida yozgan o'sha til bo'yicha masalasida u yerda shu bevosita hozir ham bor-da bu og'riqlarimiz. Masalan, ommaviy san'atkorlarni o'zicha bir sheva so'z yaratib olgani va bu afsuski hamma millat til egalarini so'zlashuv nutqiga ham kirib ketayotgani hozir ham bu boradagi og'riqlarimizdan biri deb o'ylayman. Va yana qanday og'riqlarimiz hali ham davom etyapti? Unga hali ham davo topa olmadik. Endi Istoraxon,
O'tgan asrning boshlarida büyük jadid bobomiz Abdurov Fitrat dünyadaki en baxtsiz til türk tilidir, türk tilidir deb aytib o'tgan. Buning qarqi bo'lmaydi, haqiqatan ham shunday. Peshonasiga buni shu baxtsizlik tamg'asi bosilgan ekanda. Jadidlarda ham en katta sa'y harakatlari til va imlo bo'yicha edi. Xo'p, mayli, bu masalani qo'yib turaylik. Ochiqini aytish kerak, biz taqlidchi xalqmiz. Taqlid bizni qon-qonimizga singib ketgan. To'y qilamiz, boshqa millatlar to'yiga taqlid qilib to'y qilamiz. Uy quramiz, tomini yopamiz, boshqa millatlarni me'morchilik an'analarini o'zimizga ko'chiramiz. Qiz uzatamizmi, boshqa shodiyonlar qilamizmi? Albatta, uni hali oxirgi yillarda moda bo'ldi, Toshkentda va boshqa markaziy shaharlarimizda wedding day deb yozib qo'yishyapti. Endi Toshkentda qancha ingliz bor, qancha ingliz zabon aholi bor? Masalan, men Toshkentning eng qadimiy mahallasida yashayman. Buni qaysi bir maqolamda ham yozdim, keyin aytdim o'sha mahalladoshlarga. Bu yerga bir inglizcha qadam yetmagan bo'lsa, to'y bo'lsa o'zbekcha, qadimiy Toshkentning mahallasining to'yi, nega endi uni wedding day deyish kerak? Yoki bo'lmasa, mana Surxondaryoni bir cho'l tumanlar, misol uchun Bandixon deymizmi, boshqa deymizmi? U yerda bitta o'ris yashash yo'g'ida tursin, bir haftaga bir bormagan bo'lsa kerak. Oshxona ochsa, "Мы открылись" yozib qo'yadi. Kim uchun yozib qo'yyapti? Misol uchun endi. Endi ism qo'yishlarimiz ham shunaqa bo'lib ketdi. Biz oldin Yevropani taqlid qilardik. Endi uni yashash tarziga, madaniyatiga taqlid qilyapmiz. Keyin alhamdulillah musulmonmiz. Lekin bizni ota-bobomiz arab kiyimini olib kirmagan. Bizda qadimdan o'zimizni milliy kiyim boshimiz bo'lgan, tabiiy qilimimizga mos. Odamlar bir tashqariga bir chiqib keladi-da, darrov boshqa millat vakiliga aylanib, o'zidan bir boshqa millat vakilini yasab, o'shani kiyimini kiyib yuradi. Bu ham mayli. Maishiy hayot mayli. Bu xuddi o'tgan asr 19-asrda masalan, rus adabiyotini eng gigant vakillarining asarlarini qarasangiz, sahifa-sahifa farang fransuz tilidagi dialoglar bor. Chunki rus fransuz madaniyatiga taqlid qilgan edi. Adabiyotda shu narsa aks etdi. So'zlashuvda, kiyinishda, yurish-turishda, baldi variantlar, asilzodalar, aristokratlarda, anjumanlarida, mashvaratlarida, hammasida faranglarni, hamma elementlarni ko'rish mumkin edi. Bu adabiyotda ham aks etdi. Va rus adiblari, shu buyuk Lev Tolstoydan boshlab, rus tilini sofligi uchun sa'y harakatlar boshlandi. Jadid bobolarimizda ham asl sa'y harakatlardan bittasi tilning sofligi edi. Fitrat nima uchun kurashdi? Turkiy tilning sofligi uchun kurashdi. Samarqandda anjuman o'tkazildi. Bakuda bo'ldi. Imloni bir qilaylik dedi. Sof turkiy tilda so'zlashuvni, muloqotni yo'lga qo'yadi. Chunki bizda hozir ham tilimizda arabiy, farsiy so'zlar, iboralar qon-qonimizga singib ketdi. Fitrat bularning muqobillarini izlagan. O'sha arabiy, farsiy so'z iboralarining, terminlarining turkiy muqobillarini izlagan, topsa quvongan. Biz Boybota Do'stqarov domlamizdan paxta ko'p eshitganmiz. Mana oxirgi ishlarni Boybota aka amalga oshirdi. Endi bilmadim buni qanchalik ebila oladi bu ziyolarimiz. Iloji bormikin? Qon-qonimiz singib ketdi. Tilimizni sofligi haqida gapirish hozir erish tuyuladi. Hozir qarang do'stlar, atamalar bo'yicha chetdan kiritgan so'zlarimizni o'zimizda qabul qilish bo'yicha maxsus qarorlar qabul qilindi. Unga ko'ra endi ishchi guruhlar, olimlar so'zni tanlagandan keyin xalq muhokamasiga ham qo'yiladigan bo'ldi. Lekin shunday toifalar shakllanganki, til bu jonli hodisa va u xohlagancha almashishi mumkin va bunga tabiiy qarashimiz kerak dedi. Yana bir guruh ziyolilarimiz borki, aytadiki, yo'q, biz uni sofligini saqlashimiz kerak dedi. Ikkinchi guruh bilan bir gaplashganimda aytishdiki, nima uchun hozir zamon o'zgaryapti, hamma joy zamonaviylashyapti, har xil o'sha sayohatchilar kirib kelyapti va tilda ham bu aks etishi aniq deyishdi. Men shuni aytdim-da, mana Gruziya, Turkiya sof saqlab qolib, sayohatlar oqimi kamayib qolmadi. Ha, turklar. Ha. Shu zamonaviy kirib kelgan o'sha maishiy texnikami, asbob-uskunami, uni muqobilini topgan, turkcha qilib o'rgan. Hani kompyuterda bilga sayyor deydi masalan. Yo bo'lmasa uchoq deydi boshqa. Shuni qabul qilishdi. Atamoqum degan tashkilot bo'lardi 90-chi yillarda. Shu til haqidagi qonun qabul qilingandan keyin tashkil qilingan. Bu kirib kelayotgan so'zlarning muqobillarini topish, umuman o'zbekchalashtirish.
juda ko'p tavsiya qilgan, atamaqom tavsiya qilgan so'zlarni juda ko'p hayotga singmadi. Masalan, tayyora demadik bizlar. Nohiyat demadik, depara demadik. Tuman bo'ldi. Hokazo, hokazo. Juda ko'p so'zlarni xalq qabul qilmadi. Jonli so'zlar shu o'sha tirik organizm deganimiz haqiqat bu. Lekin yana bitta narsa borki, tilning sofligi uchun kurashuvchilar hamisha bo'ladi. Hamisha bo'ladi. Nega? Boshqa millatni hayotiga taqlid qiluvchilar albatta o'zini hayotida o'sha millat so'zlarini ko'proq qo'llashga moyil bo'ladi. Chunki unda o'sha boyagi ushlab turadigan kuch bo'lmaydi. Va yana bitta eng og'riqli fojiali joyi shundaki, o'zbek tili xuddi xalqimizga o'xshab boshidan juda ko'p balolarni o'tkazgan. Qirg'inlar, bosqinlar, tana, tazyiq, haqoratlar o'tkazgan xalqlar dunyoda 10 ta bo'lsa, bittasi shubhasiz o'zbek xalqi va uni tili. Shuning uchun bizning tilimizday o'sha Abdurov Fitrat hazratlari aytgandek, baxtsiz til dunyoda kamdan-kam. Biz oldin bundan 30 yil oldin ziyolarimiz ruscha so'zlardan, internatsional so'zlardan himoya qilish haqida maqolalar yozgan bo'lsa, dolzarb masala sifatida gapirgan bo'lsa, bugun endi uni kamida 4 ta 5 ta tildan himoya qilish vazifasi turibdi. Ingliz, farang, hokazo, hokazo. Ko'rasizmi, endi yildan yilga vazifani ko'lami ham oshib ketyapti. Yuki ham oshib ketyapti, og'irligi ham va vaziyat murakkablashib ketyapti. Tafakkur jurnalida maqolada o'qib qoldim-da, millat mas'uliyati haqidagi maqolani. Menimcha bu borada ham hukumat, davlat albatta qaror chiqaradi, qonunlar chiqaradi, lekin millat egasi bu borada mas'uliyatni his qilmasa, o'zgarish bo'lmasa kerak, nima deb o'ylaysiz? Qiziqda, endi masalan millatingizni, xalqingizni bilgingiz keladi-da. Nega biz shunday masalan taqlidchi, nega shunday bir ergashuvchi, siz millat tabiati bilan bog'liq narsa ekanda, bu millatni mental xususiyatiga singib ketgan. Singib ketgan. Mana endi hozir siz aytayotgan narsa o'nglanishi nima uchun 34 yildan buyon oldin qo'yilgan masala bugun ham kun tartibiga tushmayapti, turibdi. Masalan, Toshkent shahrida biz aytayotgan narsa, juda ko'chaga chiqasiz. Buni qancha yozmagan odam qolmadi, gapirmagan odam qolmadi. Hech chiqasiz. Kafe bo'ladimi, qahvaxona, yemakxona bo'ladimi, mehmonxona bo'ladimi, maishiy xizmat bo'ladimi, pardozxona bo'ladimi, boshqa. Yo ruscha, yo inglizcha, yo italyancha, yo ispancha, yo farangcha yo'q. O'sha nomlar. Demak, bizda millatparvarlik yo'q rahbarlarimizda. Agar Toshkent shahri hokimi nima bu deb bunday aylanib, bu Avropani shaharmi bu? Yo Osiyodagi birorta shaharmi deb birorta mas'ul savolni qo'ysa, buni bir hafta uzoq bilan bir oyda tuzatib chiqsa bo'ladi. Ha, bu firmalar, restoranlar, mehmonxonalar hokimiyatdan o'tadi ro'yxatdan. Nima bu nom? Don Carlione degan nom. Yoki masalan, to'g'risida. A buni o'zbekchalashtirish iloji yo'qmi? Iloji bor. Xolbuki qonun ham bor. Ha. Biz aytdim-ku, boyagi boshqalarga ergashamiz, boshqalarga havas qilamiz. Bu havas tagida o'zimizdan, millatimizdan, tilimizdan, qadriyatlarimizdan jirkanish, irganish tuyg'usi bor. Biz o'zimizni ojizligimizni o'zimiz tan olib, zo'r millatni tiliga va uning qadriyatiga ergashamiz. O'shani tilidan nom qo'yamiz. Farzandimizga ham, mehmonxonamizga ham, oshxonamizga ham tilimizdan jirkanamiz. Tilimizning mavqei yo'qligini o'zimiz mana shu yo'l bilan aytib turibmiz, ko'rsatib turibmiz. Bolamizni boshqa tildagi maktabga qo'yamiz, boshqa tilda o'rganishga ruju qo'yamiz va ko'chalarimizdagi barcha e'lon, afishalar o'sha tilda ko'rsatkichlarni boshqa tillarda yozishdan lazzat olamiz. O'zimizni tilimizni ojizligini, qo'li kaltaligini va bu tilda gapirish, o'qish, yashash dunyo tan olmaydi bundan degan narsani o'zimiz mana shu ojizligimizni, mana shu harakatlarimiz bilan ta'kidlab turibmiz. Najmiddin, hozir aytganingizdek, davlat tili haqidagi qonunda alohida belgilab qo'ygan, reklama to'g'risidagi qonunda ham bor. Hamma reklamalar, tashqi yozuvlar davlat tilida bo'lishi kerak. Lekin mana biz mutaxassis sifatida boramiz-da, javobgarlikka tortib, shu tadbirkorlarni ogohlantirishga borganimizda, og'riqli joyimiz qonunda bo'lishi kerak, lekin unga bo'lmasa qanaqa javobgarlik belgilanmaganda, shu masala ham og'riqli nuqtalarimiz va shu nuqtai nazarda qaraganda, nafaqat ajnabiy tilda yozib qo'yish holatlari, o'zbek tilida xato yozish holatlari ham juda ko'p. Millat yaralganidan beri biz bunday bo'lmaganmiz-da, biz millat yaralganidan beri
buyuk bo'lganmiz deymiz, katta imperiyalar qurganmiz, umuman dunyoni boshqargan hodisalar yaratgan millatimiz. Bu holat bizda qachondan boshlandi degan holat bo'lsa, men ko'p o'ylayman mana shu holatda. Menimcha keyingi 2 asrdan beri shu holat o'rchidi, kuzatildi. Ya'ni umumiy, masalan, yerni yadrosini yo'qotsangiz, yer o'z o'qidan chiqib ketadi. Millat ataylab bu holga kelmaydi. Millatni ataylab shu holga keltirishdi yadrosini yo'qotib. Bugungi holatda mustamlaka davrida ham, undan keyin biz mustaqillik bo'ldik degan davrda ham odamlarni o'zini o'sha yadrosi yo'q holatda o'ziga har o'sha o'rnini to'ldiradigan bir suyanch axtaradi, o'zini bir qandaydir holatlar axtaradi va shu holatlarni boshqa taraflardan izladi, boshqa taraflardan topayapti va hali ham bu davom etaryapti. Eng dahshatlisi biz mustaqillik bo'lgandan keyin ham shu xalqimizga, shu odamlarga shu milliy g'ururni bera olmadik. Milliy til masalasi aynan milliy g'ururni bir asosiy ekanligini davlatni o'zi, hukumatni o'zi shu masalada, shu yo'nalishda o'zi yurmadi, o'zi xalqqa o'rnak ko'rsatgan holatlar bo'lgan yo'q. O'zlari chiqargan masalan qonunga, mana aytyapsiz, qonun mohiyatan chiqadi, lekin unga amal qilish mexanizmi yo'q. Ayrim til masalasidagi to'g'ri qonunlarimizni davlat tashkilotlarimiz yaqin yillarda yaxshi bo'lib boshladi nisbatan, lekin hozir ham banklarga boring, umumiy shu sohalarga boring, barcha ichki fuqaroga beradigan xati, imzolatadigan hujjatini aksar qismi ruscha. Va bu jarayonlarni boshidan kechirgan Qozoqboy yo'ldoshda gapi bor, O'zbekistonda hech qaysi til o'zbek tilida xo'rlangani yo'q deb. Ya'ni rus tilini bilib turib, o'zbek tilini bilmasdan turib, Toshkentda, O'zbekistonda bemalol erkin yashab, ishlash mumkin. Lekin o'zbek tilida bu holatni biz xalqimizga bera olmadik-ku. Singdira olmadik, ya'ni o'zbek tilida bemalol har qanday erkin yashashing mumkin degan holatni bera olmay turib, yana xalqdan to'la mas'uliyatni kutish ham kerak emas. Chunki oldin unga yarasha bir yo'lni, yo'nalishni ko'rsatish kerak. Albatta, qarsik qo'ldan chiqadi. Shu joyda o'zida aytib ketish kerak. Biz soft til bot degan bot ishga tushirdik, ya'ni shu millat egalarini mas'uliyatini kuchaytirish uchun agar qayerda o'zbek tilida xato yozilgan so'z ko'rsa, shunday rasmga olib botga tashlashsa, biz mutasaddilar bilan borib, o'sha joydagi o'zimizni tilimiz, ona tilimizda xato yozilgan so'zni tuzatib qo'yish amaliyotini joriy qilganmiz. Lekin bitta quvonarli holatlar ham bor. Shu yerda aslida biz o'zbek tilida xato yozilgan suratlar so'raganmiz, lekin juda keng aholi qatlami o'sha siz aytgandek o'zlari kelgan ogohlantirish xatlari, sud qog'ozlarini tashlab nima uchun hali ham boshqa tilda, nima uchun hali ham kiril alifbosi yozilgan, bizga qaror bor-ku lotin alifbosiga o'tish haqida degan o'sha so'rovnomalarni ham bergan. Bu ham quvonarli, chunki asta-sekin menimcha boshlanyapti immunitet. Bitta narsani kuzataman, mana ijtimoiy tarmoqlar bor, bu holatda ham bo'ladi. Keyin yaqinda bir guruh olimlarimiz Bokuda bir konferensiyaga borib keldi, u yerda Turkiya davlatlari olimlari ham bo'lgan, ular ham aytgan. Masalan, qirg'izda oddiy cho'poni yoki savdogar ham imlo jihatidan xato yozmaydi deyapti. Ha, savodlidir. Qanday holatda shuni bir izohini bir topish kerak. Bizda erinib, hatto ziyolilarimiz ham xato yozib ketaveradi. Masalan, o'zaro SMS-lashuv, suhbatlashuvda. Menimcha shu ko'z qanaqadir o'rganib qoladi-da yoshlarda asosan. Katta-katta qilib yozib qo'yilgan so'zlar xato yozilsa, unga to'g'ridan-to'g'ri o'rganib qoladi. Keyin yana biz faqat chetdan o'zlashayotgan so'zlar, chet so'zlarga taqliddan tashqari, menimcha o'tgan mustaqillik davrida ommaviy axborot vositalarimizda o'zbek gapirmaydigan, o'zbeklar o'ylamaydigan holatdagi bir boshqa til yaratildi. Ya'ni o'zaro suhbatimizda biz unaqa suhbatlashmaymiz ko'chada, boshqa holatlarda. Qolgan tomoshabinlar, yoshlar, boshqalar unaqa suhbatlashmaganidan keyin me'yorlarini u yoqda, to'g'ri yozuv holatlari u yoqda bo'lgandan keyin uni qabul qila olmaydi. Boshida aytganimizdek, xalqqa singmaydi bu jarayon. Singmadi, u boshqa holatdagi bir til shakllandi. Bu ham bizni yana bu ko'cha tarafda xato yozishimiz, xato so'zlashishimizga ham sabablardan biri bo'lsa kerak. Mustaqillik arafasida amerikalik William Dirks degan bir yigit 88-89 yillar Toshkentga, O'zbekistonga o'zbek tilini o'rganish uchun keladi. Endi dunyoda o'zbek tilini o'rganadigan kafedralar, yo'nalishlar bor-da, Amerika universitetlarida ham bor. Juda ko'p yillardan beri o'rganadi o'zbek xalqining tarixini, adabiyotini, san'atini, etnografiyasini, hamma narsasini, folklorimizgacha o'rganadi. Juda ko'p. Osha Edvard Olvotga o'xshaganlarni shogirdlari masalan, hozirgacha shu ishni qilib kelyapti. Ana o'shalarda biri o'sha kelib bir 6 oylar yashagandan keyin adashmasam Turkiston gazetasining muxbiri u bilan suhbat uyushtiradi. Shunda bir g'alati savol-javob bor.
İlk tasarruflarınız kendi ediyse, ben Özbek diline şu Özbekler arasında yaşasam, şu bazarlarda yürsem, onlar bilen toy tomaşalarda bulsam, canlı organımım, devredim. Lekin ben saf Özbek diline işitmeyip ben, 6 ay oldu ki yanımda. Sizler cüde köp orası hoş yaparırken sizler. Sizler özlerin taze yapırmayız sizler, başkadan kendi taze tildi talep kılasınlar. Degen, bu bir. İkinci yana şimdi bu, hem külgülü hem ayançlı halat, bir farang ziyalısı Özbekistan'ın keladı şip etti. Şimdi hazır unaka tonlar yok. Tok kök ton bulan şu fabrikadan çıkan dopu veriş urp bugün. Sovet davrida. Keyin darav çapan kiydirişke ustamız ki biz yani çapan kiydirip belini bağlap dopunu kiydirgenden keyin rahmat rahmat deyip çıkan keyin yürgen tur beş gün. Farg'ona vodiysiga borgan, Samarqand borgan, Buxoro borgan, Toshkent shahrida asosan yurgan. Va ketar chog'i keyin so'ragan. Men hayron qoldim. Mehmonnavozlik qildilaring, rahmat. Mana milliy choponni berdilaring, belimni bog'ladilaring, do'ppi kiydirdilaring. Lekin ko'chada men biror joyda do'ppi kiygan odamni ko'rmadim. Sizlar o'zlaring kiymaydigan kiyimni nega men kiydirdilaring degan. Bu demak sizlarning milliy kiyimlaring emas. Yoki sizlar buni kiyishdan orqalasizlar. Ben düşünmedim sizlerdi mehmondorchiliklaringa yani degan. Endi begona ko'z bilan qaraganda xuddi shunday baho beriladi. O'sha amerikalik o'zbek tilini o'rganishga o'zini umrini bag'ishlagan, shundan ilmiy ish qiladigan olimning gapini bugun ham biz boshqa odamlarning og'zidan eshityapmiz. Demak, tilning sofligi tashqaridan qaragan odamning ko'ziga, quloqiga yaqqol ko'rinadi. Biz saf, taze Türkiye tilde, Özbek tilde gapirmasligimizni tashqaridan qaragan, eshitgan quloq bilan baho berish kerak. Mana bizni eng katta og'riqli masalamiz. Do'ppi kiydirib, chopon kiydirib bel bog'lash endi boshqa masala. Bitta narsani aytish kerak. Ona tili deymiz, to'g'rimi? Tilni onaga mengzaymiz. Otaga emas, bobaga emas, ona. Hadis bor-ku endi, jannat onalar oyog'ida. Onaning martabasi juda baland. Qarang, tilni ham shunga muqoyasa qilib baho berib qo'ydik. Lekin xohlagan chaqirat qilishimiz mumkin. O'sha ona chiziqcha tilimizni. Xohlagancha uni buzishimiz mumkin. Xohlagancha uni xo'rlashimiz mumkin. Demak, millat o'zini onasini hurmatini joyiga qo'ymaydi, chunki tilini hurmatini joyiga qo'ymayapti. Va aksincha, tilini joyiga hurmatini joyiga qo'ymayapti. Demak, onalarga bo'lgan hurmat ham mana shu bilan barobar. Men mana shunday deb bilaman. Ko'p aytishadi, bolaga qaysi tilda ta'lim bersang, shu millatni ruhiyati bevosita unda yashay boshlaydi, deb. Lekin ta'lim haqida hozir mana keyinroq gaplasharmiz, lekin ta'limgacha bo'lgan jarayonda, ya'ni 2 yosh, 3 yosh bolalarimiz haqida gapiradigan bo'lsak, avval masalan, oyi, ada deb tili chiqqan bo'lsa, hozir umuman boshqa yot tilda tili chiqyapti. Bunga asosiy sabablardan biri, u har kun ijtimoiy tarmoqqa kira oladi, multfilmlar ko'ra oladi, har xil animatsion roliklar bilan to'la ijtimoiy tarmoq va bir kun taksi haydovchisi bilan birga ketib qolganimizda aytdik, qo'shnisini, farzandining tili xitoychada chiqibdi. Logopedga borsa, bu ko'proq vaqtini ota-onasi bilan gaplashadimi? Yo'q. Nima qiladi? Multfilm ko'radi. Bilsak-ku, ko'proq shu Xitoy davlat ishlab chiqargan multfilmlar ko'p ko'rar ekan va shularni talaffuzga taqliddan boshlanibdi shu tili chiqishi. Demak, hali bu borada masalan, prezidentimiz aniq yechim ko'rsatdilar. Bunga masalan, milliy kontent, menimcha dolzarbligi ham aslida shunda. Milliy o'zbek tilidagi ijtimoiy tarmoqda hali nima deydi, yoshlarimizga beradigan narsalarimizni ahvoli hali menimcha qoniqarli darajada emas. Bundan 20 yıl aldın, yaşlardı, televizör terbiyelerdi. 5-6 yıldan bir an, içtimai tarmaklardın hemen şekli, türü takamurlaşkenden ki, hemen azı geç kaçılgenden ki, ballarımız içtimai tarmak terbiyelerdi. Hala ismi, hala mı ismi, vaziyet için değil. Fakat tilde organi yaptılar, madeniyette organi yaptı, kiyin işte organi yaptı. Endi baba mamanı terbiyesi, ata inanı terbiyesi içtimai tarmaktan keyingi oranga düştü. Aldıngı oranga çıkıp alış için baba mamanı bile ata inadan cüde katta kuş talep kılını yaptı hazır. Şehirlerde iş bilen bank bugün ata inanı ise buna imkaniyeti yem yok, kurbiye yem yok, kudreti yem yok. Hın de yıkladı mı kolge telefonu verildi. Ha onda milyon kıl mafkuravi, marifi, içtimai, siyasi narsalar turibdi, rolikdan tortib filmgacha. Har xil tilda. Kuniga 3 soat, 4 soat
ota-onadan pand nasihat yoki shaxsiy bir ibrat ko'rmagan bola ana o'sha ijtimoiy tarmoqdan gadjetdan oladi, mana shunday bo'lish kerak ekan deydi. Ertaga biz hayolimizga kelmagan millatlarning tillari va an'analari hayot tarzi kirib kelishiga ajablanmayman. Najmiddin, siz bevosita o'sha yoshlar vakili sifatida sizni Google'ga Najmiddin Ermatov deb yozsak, birinchi chiqadigan video, eng ko'p ko'rilgan video bu shu ko'k bo'ri misrasi bilan boshlanuvchi sheringiz bo'ladi. Siz bu holatlar qanday qaraysiz? Yoshlar demak, milliy kontent yaratishda faol bo'lish kerak, to'g'rimi? Umumiy boshlanayotgan jarayonlar yaxshi va qanday holatda bu ertaklarimiz multfilmlashtirildi, efirlarga beryapmiz, mana Bolajon kanalida ko'p ketadi. Lekin bu holatda harakatimiz bor, natijalarimiz hali to'la emas. Ya'ni haqiqatan ham olim aytganday, ijtimoiy tarmoq u internetda bolalarimizni g'oyasiga, yo fikriga, yo boshqasiga, dunyo qarashiga ta'sir qiladigan va yomon ma'noda ta'sir qiladigan jarayonlar juda ko'p. Lekin buni biz cheklolmaymiz, cheklab bo'lmaydi. O'rniga uni muqobilini, bolani undan bu holatga tortib oladigan, o'z yo'nalishda majburlab emas, ko'rgandan keyin buni emas, buni tanlaydigan jarayonlarni ko'proq yaratishimiz kerak va albatta bunda yoshlar faol bo'lish kerak deb o'ylayman, lekin yoshlarimizni ham keng qismi aynan u tarafda turibdi-da. Ha, yoshlarimizni ko'p qismi hozir ijtimoiy tarmoqda tilimizni qayta buzish tarafida ishlayapti. Trendga chiqardi, hashtaglar kirib keldi, reelslar kirib keldi, ijtimoiy tarmoqlar tilimizga shular o'rnashib qoldi. Hozir hatto yosh kattalar bilan gaplashsangiz ham shularni bemalol ishlatishyapti-da. Chat, Telegram hammasi bevosita shu ijtimoiy tarmoq orqali kirib kelgan so'zlar hisoblanadi. Endi ko'p kuzatmayman-u, ba'zan holatda ko'zim tushib qoladi. Endi mana Najmiddin emaslarda avlodlaring shu ijtimoiy tarmoqda bir-biriga yozishganlarini ko'rsangiz, endi uni yig'lashingni ham bilmaysan, kulishingni ham bilmaysan. To'g'ri yozadigan yigit-qiz bormi-ken deb o'ylab qolasiz. O'zi to'r qatar yozadi. Belgilar bilan, raqamlar bilan ertaga u mana shunday holatga ko'nikib qoladi. Eng qizig'i bir-birini tushunadi. Bir-birini tushunadi. Ertaga bolasiga ham xuddi shunday. Ertaga shu bu ko'nikma ong ostiga singandan keyin bor-ku, bu so'z o'zi aslida qanday yozilar edi deb savol berishi aniq. Men shunga ishonaman. Aslida to'g'ri variantini topolmay gangib yurishiga men ishonaman. Chunki yillar davomida kuniga 10 martalab, 20 martalab belgilar bilan, raqamlar bilan yozib ketavergandan keyin o'sha 50 ta, 100 ta so'zda o'zi bir xovuch so'zi bor uning lug'atida. Uni raqamlar bilan, belgilar bilan yozyaptimi? Ertaga shu jarayon 5-6 yil davom etgandan keyin aslida o'zi bu so'z qanday yozilar edi o'zbekchada deb bir-biridan so'ramasligiga kafolat yo'q. Bu jarayonda umumiy ko'p tillarda, ingliz tilida bor, boshqa tillarda bo'lasiz. Ya'ni o'zaro SMS'lashuv, xabar yozuv, boshqalarda programma xato yozilgan so'zni qabul qilmaydi. To'g'risini tavsiya qiladi, qizil bilan chizadi, to'g'risini tavsiya qiladi, uni kiritishingiz kerak, majbur. Mana shunaqa holatlarda biz gaplardan tashqari amaliy holatdan bunga albatta hukumat buni rejalashtirish kerak, harakat qilish kerak, shunaqa mexanizmlarni ishlab chiqish kerak. Ha, o'zbek tilida xato yozib, tagida unga to'g'risini, yo'q, xato yozibsan deb aytib turish kerak sun'iy intellekt. Uni qabul qilmay, oson-ku hozirgi yo'li, dunyo tajribasida bor. To'g'ri variantini berib, bunisini inkor qilish kerak. O'z-o'zidan bu holatda ham sekin bir sababchi bo'ladi to'g'ri yozib o'tishga. Endi shu jarayonda mavzumizni ozroq qiziqtiruvchi savolda ustoz va sizga ham sizlarga agar xatoliklar bilan yozilgan SMS kelsa-da kimdandir, shogirdlaringizdanmi, boshqadan, mana men ham SMS dedim, xabarnoma kelsa-da qanaqa munosabatda bo'lasiz odam? Xo'p deb yozishadi. Xo'p degan so'zdi. Boshida men xo'p deb yozdim. Ha, to'g'ri. Keyin jahlim chiqadi meni, juda ham u haqoratda bu odamga nisbatan. Bu haqorat bu. Endi bu bilan bog'liq bitta misol aytib ketaman. Bizni yoshligimizda, bizda qishloqda muallim degan so'z bo'lardi. Muallim. Ma'lum derdik. Tuxumni mayak derdik. Ota derdik. Dadamizni. Ha, ena derdik. Hozir qishloqqa borsam, ma'lum degan so'z iste'moldan chiqib ketibdi. Domla. Domla. Mayak deb 60 ta oshganlar ishlatyapti. Tuxum. Ota degan so'z ham jarni yoqasi turibdi hozir. Sal chertib borsangiz ketadi. Iste'moldan chiqib ketadi. Dada. Ena yo'q. Aya. Momo degan so'z ham shu bobo bilan birga qo'shilib, hasaga suyalib turibdi. Hasan tagida shu chersangiz
bu söz ham uchib ketadi. Ko'ryapsizmi, qanchalik dahshatli jarayon ketyapti bu. Ma'naviy qahatchilik deysizmi? Ma'naviy tanazzul deysizmi? Oddigina 20 yil ichida bo'layotgan narsa. Men bitta narsadan qo'rqaman. Shu ketish bo'ladigan bo'lsa, biz endi Ahmad Yunakiyni qo'ying. Bobur, Navoiy, Lutfiyni qo'ying, Ashrafni qo'ying. Odil Yoqub, Sirdul Qodir avlodlarini, ularni asarlarini tushunmaydigan avlod paydo bo'lishi mumkin. Qanaqa tilda yozilgan? Nima deyapti bu? Deyishidan qo'rqaman men. Mana shu xavf elas-elas ko'rinib ketyapti. Ancha 40-50 yil oldingi yaratilgan adabiyotimizni ham tushunmaydigan avlod paydo bo'ladigan bo'lsa, bu endi qaysi razvedkani loyihasi bo'lsa ham to'laqonli vazifasini bajargan bo'ladi. Millatning haqiqiy tanazzuli bilan biz nafaqat shunday baqamdi, biz shunday bag'rimizga bosgan bo'lamiz. Shu chirishga, o'lishga mahkum bo'lgan tilni, adabiyotni, ma'naviyatni bag'rimizga bosgan bo'lamiz. Shu yerda hozir keyin umumiy bu til emas, ilmiy jamoatchilik, ilmiy mutaxassislarga, ya'ni aytganingizdek, biz katta avlod bilan qo'shib va o'zbek tili 3 lahjadan tashkil topgan shevalarimiz yetarlichada bu bizni so'z boyligimiz. Qabriston, qabriston so'zlarimiz ketyapti moziga qarab. Ertaroq ilmiy institutlar, markazlar shevalarni asrab qolish umumiy hech bo'lmasa lug'atini shakllantirib tuzish kerak lug'atlarini. Hozir yo'q, faqat tor qatlam biladi, bir ilmiy asosli shakllantirilmagan, tuzilmagan. Ertaroq asrab qolish kerak shu jarayonlarni ham, so'zlarni, shevadagi so'zlarni. Ataylab toraytirilib borilayotganga o'xshaydi iste'moldagi so'zlarimiz. Yildan yilga, oxiriga borib bir 2000 ta so'z bilan aylanib, mana shunday deb qolamiz. Eng go'zal til, eng go'zal til degan turkiy tilimiz, o'zbek tilimiz. Eng boy yana. Eng boy deganimiz jozibali, maftunkor, shirali degan tilimiz yildan yilga torayib-torayib asrlar davomida bizga chiqqan so'zlarni ko'ksidan tepib, ko'mib yo'qotib berayotganimizni agar kimdir sonini olib kelayotgan bo'lsa, 30 yil ichida biz ming-minglab so'zdan ayrildik. Va hozir bu jarayon yanada tezlashdi. 30 yillik yo'qotishimizni 3 yilda bosib o'tishimiz mumkin. Shu ketishda ketsa. Til ikkita manbadan boyidi. Ichki manba, tashqi manba. Ichki manba shu shevalarimiz, o'zimizni o'zaro zaxiramiz hisobiga, tashqi manba shu yerdan kelayotgan so'zlar. Biz hozir faqat tashqi manba uchun ishlayapmiz. Shunday. Aytayapman, bu qaysi xufiya, qaysi razvedkani loyihasi, buni bilmayman. Biladiganlar bo'lsa balkim aytar. Shu tilni bulog'ini quritish, ko'zini ko'mish uchun boryapti bu narsa. Shevani biz sovet davrida ham tirsaklaganmiz, ko'ksidan itarganmiz. Tilga aloqasi yo'q, til undan boyimaydi deganmiz. Bugun endi zamonaviy buyum narsalar bilan kirib kelayotgan so'zlar hisobiga boyiyotgan bo'lishi mumkin. Narsa bilan kirib kelyapti yoki xizmat bilan kirib kelyapti o'sha so'z. Lekin asrlar davomidagi katta zaxirani boy beryapmiz. 100 ta so'z kirib kelyapti, 1000 ta so'z qon yig'lab chiqib ketyapti. Agar siz aytayotgandek ataylab qilinadigan bo'lsa-da, 40 yillardan keyin katta so'zimiz yo'q bo'lib ketadi va mana yo'q-ku, o'zbek tili qashshoq til, bu bilan bir jahonga chiqib bo'lmaydi, muqobil ma'noni ham ko'raylik debsa keyin kirib ketish ehtimoli bo'ladi. Balki shunaqa reja ham bordir, uni bilmayman, yo'q, qo'limizda dalilimiz yo'q. O'ziga o'z tusmol gap. Hozir tilimiz bunday olib qarasa reanimatsiya holatiga tushib qolgan va ustoz bu holatdan chiqaradigan eng katta qatlam menimcha bu adabiyot vakillari, yozuvchilar, shoirlar bo'lsa kerak. Hozir yangi chiqayotgan asarlarimizda til va shevani aks etish qanaqa baholaysiz o'qiganingizda? Har qanday badiiy asar bu til hodisasi. Bizgacha ham aytilgan, biz ham buni takrorlayapmiz. Adabiyot tilning jozibasini, sehri tarovatini ko'rsatadigan yagona mezon. Endi adabiyotki bir hovuch so'z bilan o'zini o'zi ovutayotgan bo'lsa, bilinki, bizni tilimizni jozibasini, sehri tarovatini ko'rsatadigan boshqa minbarimiz yo'q. Matbuotimizda tili butunlay boshqa til. Bu tilda hech kim gaplashmaydi. Gazetalarimiz tilida, televideniyamiz tili, informatsion dasturlarimiz tili, rasmiy byurokratlarning davrasigagina taalluqli bo'lgan til. Demak, xalqning jonli so'zlashuvi, uni o'sha bag'riga bosib qabarda katta qilib kelgan so'zlari faqat adabiyotda yashab qolishi mumkin. Faqat bizni ishongan, tayangan mehvarimiz shu. Endi mana shu mehvar buzilmasin deb qo'rqaman.
bu fikirga shunday qo'shilaman. Adabiyot vakillaridan keyingi o'rinda turadi va muhim o'rinda turadi bu o'zbek tili va adabiyot o'qituvchilari. Ya'ni bolaga shu fan orqali shu tilga bo'lgan muhabbatni, milliy g'ururni uyg'otadigan kasb vakillari ular. Lekin bugun o'zi o'zbek tili o'qitish, ta'lim masalasi qanaqa? Sitora. Bu juda ham katta og'rig'imiz menimcha. Yaqinda bir oycha bo'ldi shekilli. Hani mening yurtim kanalida xalq ta'limi tizimi bilan bog'liq ko'rsatdi, aytdim. Men ko'rgan, kuzatgan narsalarni gapiraman, ko'rmaganim haqida gapirmayman. O'zbek tilidan, ona tili va adabiyotdan dars berayotgan men shaxsan bilaman, o'nlab shunaqa muallimlarni. Bugungi adabiy jarayondan mutlaqo bexabar. Mutlaqo. Faqat Facebook'ta e'lon qilinadigan she'rlarni o'qisa o'qiyotgandir. Faqat shuni istisno qilsangiz bo'ldi. U hech qachon Yoshlik jurnalini sonmasan o'qiyapti deb aytib bo'lmaydi. Sharq yulduzini o'qiyapti deb hech kim kafolat bera olmaydi, chunki bormaydi u maktabga, ko'rmaydi, yillar davomida ko'rmaydi. Adabiyot va san'at gazetasi jadid gazetasiga aylandi. Buni ham sonmasan olib o'qib, qanday bir go'zal maqola bosilibdi ekan, yoki bo'lmasa qaysi bir shoirda turkum e'lon bo'libdi ekan, qanday hikoya yo'q. Tafakkur yoki ma'naviy hayot. Bu narsalarni kuzatmaydigan o'qituvchi qanday qilib go'zal bir to'laqonli dars berish mumkin. Men ishonmayman shu yerda darsiga kirgan adiblarni ham darslikdan tashqari birorta kitobni o'qiganiga. Endi o'qituvchi shunday bo'lgandan keyin o'quvchini bo'yi qayerga boradi? Qanday undan ko'tarilish mumkin? Endi Xudo bir mehribonlik qilib, ba'zi bir istisno holatlarda oilaviy bir tarbiyani ko'rib, otasidan, enasidan, bobo-momosidan bir adabiyotni, bir dostonni eshitib Matal patal maqol paqoldi o'qib, tilga adabiyotga bir muhabbat uyg'otgan oilalarni istisno qilsangiz, ahvol juda ham chatoq. O'qituvchining ahvoli abgor. Demak, so'zni sehrini his qilmagan o'qituvchi sinfdagi bolalarni so'z bilan sehrlay olmaydi. Bu safsata bu. U so'zdan lazzatlanish kerak. U so'zdan mas bo'lish kerak. U satrni aytib, she'rdan huzur olish kerak. Shunda o'sha yerda o'tirgan 20, 30, 40 nafar yigit-qiz o'quvchi ana shunga ta'assub qiladi. Va u yillar o'tib aytadiki, bizni adabiyotga falon o'qituvchi havasimizni uyg'otgan edi. Shunday doston aytardi, shunday g'azal o'qirdi, g'azallarni shu mag'zini chaqib, so'zlarni ma'nosini aytib berardi. Mana shu so'zlarni men o'qituvchimdan eshitganman deb aytib yuradi mana bugun 60-70 ga kirgan odamlarni og'zidan eshitamiz biz. Agar shunday o'qituvchilar maktabda bo'lsa, umr uzoq bo'lsin. Lekin bular necha foiz degan savol bor. O'zi so'zdan, dostondan, she'rdan, asardan lazzatlanmagan adabiyot o'qituvchisi qanday qilib lazzat topib kiradi sinfxonaga? Adabiyot bu so'z lazzati-ku. So'zning tarovati-ku. Uning bo'yog'i, uning ohangi hofizni qo'shig'ini eshitib mas bo'ladi xalq. Asl adabiyot o'qituvchisi she'rning ohangidan mas bo'ladi va mas qiladi sinfni. Ana shunday mastona davralar kerak bizga. Ana shunday ustozlar kerak. Ana shunday sinfxonalar kerak. O'zimda qarindoshlarim, o'zim tanishlarim doirasida til va adabiyot umumiy yo'nalishidagi o'qishga kirib, sirtqisiga, sirtqini bilasiz, bir yilda 20 kun keladi mana shu holatda u ham keladi. O'qish uchun mana shu xat hujjatlarini, boshqalarini to'g'rilash uchun keladi. Shular o'qishni bitirib, hozir biror kitob demayman, ular pasportini ham oxirigacha o'qimagan. Adabiy til adabiyotdan dars beryapti shular. Umumiy holat shu. Najibdan ham bunday voqealarni ko'plab ko'rganman. Bu gaplar tuhmat emas. Tuhmat emas albatta. Tuhmat qilishdan yiroqmiz biz. Mana og'riqlarimiz haqida bir muncha gaplashdik, muammolarimiz haqida o'rtaga tashladik. Xo'p, bunga o'zi yechim sifatida nima ko'proq ko'zga tashlanadi? Bitta yechim bor. Men bu gapni ko'p takrorlaganman, yana takrorlashdan erinmayman. Bizning xalqimizga, hammamizga xos xususiyat shuki, bo'yimizni zo'rni bo'yi bilan o'lchaymizda. Zo'r kim? Boydi, amaldordi, pullordi. Egilsak ham shularga egilamiz. Endi kambag'alning hayotiga havas qilmaydi hech kim. Undan jirkanadi, u bilan o'tirib bir tovoqdan osh ham yegisi kelmaydi. Uni gapini gapam demaydi. Har qancha aqlli gap gapirsin, uni gapini rangi ham yo'q, ta'siri ham yo'q, kuchi ham yo'q. Uni puli yo'qda, hemiri yo'q, cho'ntagida. Uni gapi kimga kerak? Ahmoq bo'lsa ham amaldor bilan puldorni gapiga shu kayib qilib, chapak chalib, ayt deb huzurga o'tiraveramiz. Yo'talib qo'ysa ham, yo'talsa ham mazaqi ba. Ana endi shundan kelib chiqib aytamanki, biz millatparvarlikni qandaydir bir mexanizm qilish kerak.
davlat tilini mükemmel biladigan, adabiyotga oshno, ma'rifatli odamlarni tumanlarga, viloyatlarga hokim qilish kerak, vazir qilish kerak. Ana o'shani suhbatidan uni qorin to'yib chiqsin, o'sha odamni, fuqaroni. Uni kitobxonligiga qoyil qolsin. Uni so'zamonligiga, uni so'zlarni, adabiyotni, she'rni, g'azalni, dostonni bilishiga havas qilsin. O'g'liga shuni, nevarasiga, o'g'liga shuni otini qo'ysin, havas qilib. Shunday rahbarlar bo'lgan bu xalq tarixida. Ma'rifat parvarlar. Faqat biz mana shunga panja orasidan qaraydigan bo'ldik. Qandaydir bir munofiqlar, o'yin buzuqlar, manfaat parastlar va so'zi bilan amali boshqa-boshqa odamlar hokim bo'lib qolyapti, vazir bo'lib qolyapti va bundan keyin xalq ixlosi qaytadi. Bundan, bu siyosatdan xalq ixlosi qaytadi. Va biz ko'chalarimizdagi 34 yildan buyon tuzatolmayotgan o'sha ruscha, inglizcha, nemischa, farangcha nomlarni mana shunday munofiq, millatini yaxshi ko'rmaydigan, xalqini yaxshi ko'rmaydigan, tarixini, adabiyotini sevmaydigan hokimlar, vazirlar hisobiga bo'lyapti. Agar o'sha Toshkent shahrini yoki viloyat markazlarini hokimlari, shunga mas'ul bo'lgan vazirlarimizda millat tuyg'usi bo'lsa, bir oyda yuqorida aytdik-ku, yig'ishtiradi. Or nomusi bo'lsa, bu ishga chek qo'yadi. Bu ishni qilayotganlarni chaqirib, chora ko'radi. O'zbek tilini himoya qilishdan foyda yo'q, ya'ni moddiy manfaatdorlik yo'q. Biz moddiy manfaat bo'lmagan joyga bosh qo'shmaydigan qavmga aylanib qoldik, odamlarga aylanib qoldik. Shu yerdan pul chiqmaydimi? Og'zimizni chashmaymiz, qo'limizni ham uzatmaymiz. Agar davlat tilini himoya qilishdan bir million daromad qilganimizda edi, biz chetda qolib ketardik. Biz chetda qolardik. Hozir ma'naviyatchilar, ziyolilar chetda qolardi. O'sha dasti uzun hokimlar, vazirlar hammamizdan ko'ra tilning himoyachisi bo'lib, o'zbek tilining himoyasi uchun shaylanib, jangcha aylanib ketardi. Ana shu tilni ham orqasidan bir moddiy manfaatdorlik qo'yib qo'yinglar. Shuni qilsin, bizni gapirishimizga umuman hojat yo'q. Eng shimarib kirib ketadi. Ana shu orqasida 1 million dollar daromad bor desangiz bo'ldi. O'sha kuni hamma yoq o'zbekcha bo'lib, olam guliston bo'lib ketadi. Ko'rib yig'laymiz keyin. Lekin asosiysa biz bu til masalasida, millat masalasida qattiqqo'lroq bo'lishimiz kerak. Aynan tizim, hukumat masalasida. Qonunimizni ishlatishimiz kerak. Avvalo, aholini e'tiborini tilga qaratish uchun, masalan, dastlabki anavlar qadamlar deylik. Birinchi o'rinda mana shu qonunlarimizni ishlatishimiz kerak. Ikkinchi masala, ijtimoiy nazorat degan holat bor. Biz buni xato yozmaslik kerak, bunga qara degan bilan bo'lmaydi. Olim akaning fikrida ham bor, biz ko'chada belgilanmagan joyga mashina qo'yganga yozib tashlashyapti. Unga ham foydasi bor, ma'lum qismini beradi, boshqa qiladi. Foyzi o'tiribdi. Foyzi. Ya'ni bu qonunimiz ishlagandan keyin ko'chada xato yozilgan so'zlarni rasmga olib, kerakli joyga jo'natganga unga jarima, albatta jarima qo'yiladi. Jarimadan qisman buni rag'batlantirish imkoniyati yoki shunchaki 21 oktyabrda bo'ladigan konferensiya yo boshqalarni 50% ni qisqarsa ham shularga yetadi agar pul yo'q desa ham. Umumiy o'sha holatda odamlarni nigohi ko'chadan xato qidirib boshlaydi. Va xato nima ekanligini anglab boshlaydi, to'g'ri yozilish qanday bo'lishini tushunib boshlaydi. To'g'ri aytdingiz Najmiddin, chunki boya reklama shu joyda soft til botdan ko'zlangan maqsad ham o'zi shu bo'lgan. Birinchi hozir odamlar shunchaki jo'natilyapti va bu juda ham soni kam. Siz aytgan tizimni qilsak, balki menimcha rostdan ham ko'payadi murojaatlar. Abdulla Qahhor aytgandek, nima uchun ko'cha qoidasi buzganga militsiya hushtak chaladi-yu, til qoidasini buzganga hushtak chalmaymiz. Tez-tez chalib turishimiz kerak, hamma birgalashib. Boy hokimlarni eslaysiz, amaldorlarni esladingiz. Hazrat Navoiy yaxshi gapi bor. Til shuncha sharafi bilan nutqni qulidir degan mazmunda gapirganlar, chunki til nutqda shu darajada chiroyli ohangrabolik kasb eta oladi. Lekin bugun nimagadir qo'shtirnoqcha aytganda amaldorlarimiz orasida qovun tushirish holatlari juda ko'p va bu qovun tushirishlar asosan muloqotda, nutqda va til qoidasini bilmaganda ko'zda tashlanadi. Odam qaysi tilda tush ko'rsa va o'ylasa, o'sha millat vakilidir degan gap bor. Ya'ni biz 37 million aholimiz boshqamiz deymiz, lekin aynan shu mohiyatdan hisoblasa bizni o'zbegimizni adadi ancha qisqarib qoladi. Bizni katta qism shu vaqtgacha bo'lgan amaldorlarimiz hozir qanday bilmayman, hozir ham bo'lsa kerak. Chet tilida tili chiqqan, chet tilida o'qigan, chet tilida o'ylaydigan, chet tilida tush ko'radigan amaldorlar katta qismi. Ular men ishonmayman shu til uchun qayg'urishiga, shu millat uchun qandaydir ma'lum ma'noda yonib kuyishiga menda ishonch yo'q.
umumiy holatdagi jarayonlar va til haqidagi bo'ladigan holatlar ham shu xo'ja ko'rsin uchun qilinadigan narsalar. Ya'ni olim aka aytganday, shu tilda til uchun qayg'iradigan, millat uchun qayg'iradigan bir ziyoli siyohi bo'lgan odamlardan ko'proq amaldorlar chiqish kerak. Ular ko'proq xalq ko'zida bir o'rniga oladigan vazifalarda ishlash kerak. Bir adibimiz aytgan edi bundan 10 yil oldin. Shu viloyatlarda, poytaxt tumanlarida ko'chalar nomlanishi masalasi ko'tarilganda deydi. Shu Harvardni men Oxfordni bitirib kelgan, ingliz tilini o'zbekchadan yaxshi biladigan bir yigit talqin qilib qo'yishgan. Tuman miqyosida endi shu ko'chalarni ro'yxatini olganda endi bir boshdan unda savol tug'ilgan, murojaat qilayotganmish. Ahmad Yuganki degan bitta ko'cha bor ekan. Shu nom Qosimmi yo'p tashaylikmi deyotgan ekan. Umrida Ahmad Yuganki degan nomni eshitmagan. Chunki hozir mana shoirimiz aytgandek, o'zbek tilini, o'zbek adabiyotini, millati tarixini o'rganmagan. U xorijiy tilga ruju qo'ygan, shu bilan xorijga chiqqan, shu bilan suyagi qotgan, dunyo qarashi bilan shakllangan va boyagidek savol beradigan darajaga kelyapti. Endi bu juda ham alamli narsa va har doim men o'ylaymanki, davlat tilini muhofazasi davlat xavfsizligi bilan barobar masala. Demak, tilga shunchaki masala deb qaramaslik kerak. Meni nazarimda tilga munosabatni davlat xavfsizligi masalasi deb qarash kerak. Endi buni ko'lamini tasavvur qiling. Bu qanday darajada muhofaza qilinadigan masala? Bunga shunchaki beparvo bo'lish, o'z holiga tashlab qo'yish yaramaydi. Bu davlatning, millatning istiqboli bilan bog'liq eng muhim masala ekan. Demak, bu davlat xavfsizligi masalasi. Davlatchilikda asosiy umurtqalardan biri til. Hayronman, hayronman kim kimga otayapti o'q. Na o'qni to'xtatdim, na bo'ldim qalqon. Kecha orasiga berkingan askar bugun tirikman deb bo'lsa qahramon. Hayronman, ne uchun haq demas tilim, yoki o'chirdimmi dildagi cho'g'ni, nega kunayapman haqsizlikka jim, menga bir qaranglar, o'lganim yo'qmi? Yasha. Menimcha shu joyda podkastimiz nihoyasiga yetkazsak bo'ladi. Haqiqatan ham til masalasi, bu ustoz aytgandek, davlat xavfsizlik masalasi darajasi ko'tarilish kerak. Najmiddin aytgandek, unga biz qalqon bo'lishimiz kerak, yuragimizda yashash kerak va shu nuqtai nazardan bu mavzu hech qachon menimcha nihoyasiga yetmaydi. Hali bu haqida yana sizlar bilan gaplashamiz. Oyna podkastining keyingi sonlarida ko'rishguncha xayr.